huquq-tartibot idoralari tomonidan xorijiy valyutalarning noqonuniy savdosiga qarshi kurashish, aylanma yo'llar orqali mamlakatimiz hududiga kirib kelishi va olib chiqib ketilishining oldini olish borasida qat'iy choralar ko'rilyapti. Xususan, Davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Xo'jaobod tumani Munduz mahalla fuqarolar yig'ini hududida Andijon Qorasuv yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Rahmatullo Ahmedov boshqaruvidagi Nexia 3 rusumli avtomobil to'xtatildi. Mazkur mashina ko'zdan kechirilganda uning yuk xonasiga yashirib qo'yilgan bir dona 30 litr hajmli yelim idish va 2 dona telefon paketda joylangan jami 2,116,501 AQSh dollari miqdoridagi xorijiy valyuta borligi aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, Toshkent shahridan berib yuborilgan ushbu pullarni Rahmatullo Ahmedov Shahrixon tumanida kutib olgan. Mazkur katta miqdordagi xorijiy valyuta bojxona nazoratini chetlab o'tib, qo'shni Qirg'iziston Respublikasiga chiqarilishi kerak bo'lgan. Ahmedov Rahmatullo Rahmonovich 1984-yilda Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Qorasuv shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Ma'lumoti o'rta, oilali. Men Shahrixon shahridan Cobalt rusumli mashinadan yelim xaltalari oldim. Uni Qorasuv shahar Telmon qishlog'ida Bahodir Hoji ismli qirg'izistonlik fuqaroga olib ketayotganimda Davlat xavfsizligi xizmat xodimlari meni qo'lga olishdi. Qilgan ishlarimdan pushaymonman. Meni kechirishinglarni so'rayman. Hozirda mazkur holat yuzasidan Davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ushbu ishga aloqador shaxslarni aniqlash bo'yicha zarur chora-tadbirlar ko'rilmoqda.